Assalomu alaykum, Infoaziya YouTube kanalining ko'ruvchilari. Aravon rayonida Chekovat ayl hukumatining центр ida 60 metr kvadrat bo'lgan коммерческий joy sotiladi. Bu коммерческий joy автозапчасть sotadigan magazinni, do'konchani o'ng tomonida joylashgan. Bu tomon esa O'zbekiston chegarasiga ketgan trassa. Chekovatni центральный masjidga biroz yetmay chap tomonda joylashgan. Bu tomoni esa ro'parasida ambulatorniy центр i bor. Hozir sizlarga batafsil ko'rsatib o'tamiz. Размер iga keladigan bo'lsak, kengligi 6 metr, uzunligi esa 10 metr. Mana shu ro'paradagi do'kongacha, bu tomoni esa mana bu devorgacha. Ko'rib turganlardek, tekis yer. Chekotni центр da joylashgan, O'zbekistonga ketgan trassani yo'lni bo'yida do'kon qilmoqchi bo'lganlar uchun judayam qulay joy. Bu sotiladigan joyda qizil kitobi bor, hujjatlarini hammasi mavjud. Bahosiga keladigan bo'lsak, bahosi 1 million 100 ming so'm. Sotib olish uchun yoki to'liq ma'lumotga ega bo'laman desangiz, 0555 68 67 67 telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'ladi. Agarda sizlar Infoaziya YouTube kanaliga reklama bermoqchi bo'lsangiz yoki reklamaga chiqmagan uylar, cheklar hamda дом lar sotib olmoqchi bo'lsangiz, 0554 28 21 23 telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'ladi.